Xo'p, assalomu alaykum, Hamza Uz kanali obunachilari. Bugun 6 may 2026 yil, biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza shaharchasi 30 metrlidan bir donagina semental bor ekan, toza qonli. Akalar, shular sotilar ekan. Zotga olaman deganlarga ham zotga bo'laveradi. Bu olib boqib sotaman deganlarga ham tushaveradi. Narxlarini hamma yo'g'ini aytib o'tamiz. Kesalarini lakasa tashlab berishadi. Hozir bo'ylarini hamma yo'g'ini aytib o'tamiz. Qani bo'lmasa videoroliklarimiz boshlab, bittadan layk tugmachasini bosib, qo'llab-quvvatlab, qo'ng'iroqchalar bor shu yerda. Qo'ng'iroqchalar yoqib qo'ysalaring, SMS bo'lib yetib boradi. Sotiladi. Akalar, semental. Omalicha вообще topishlari zo'r ekan. Toza qonli ekan, semental. Mana ko'rishlaring mumkin. Chiqib ketaman deyapti. Nima deyapti bu? Mana bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 120 плюс минус kelaveradi, akalar. Mana ko'rishlaring. Mana ko'rishlaring mumkin. Oshib yuboraman deyapti mana, akalar. Nima deyapti bu? Oshib yuboraman deyapti-yu bu. Buzib yuboraman ro'shetkalarni deyapti, akalar. Kommentariyada kim qayerda yozyapti? Kuzatib, laklarni maqlab, kelinglar, tas tas savdoni qilinglar, savdoni qilinglar, olib ketinglar, boqinglar, akalar. To'rnalik qilaman deganlarga, akalar. On narxlarini hamma yo'g'ini aytib o'tamiz. Bo'ylari 120. Hamzada turibdi zot. Kommentariyaga "Молодец, Azizbek, omad, Azizbek" deb yozib ketinglar mana. Oh, mana uni qarab. Mana uni qaranglar. Rushetkani turbani buzib yuboraman deyapti. Mana uni qaranglar. Mana uni qarang. Mana uni qaranglar. Nima deyapti bu? Mana uni qarang. Qish, qish. Mana uni qaranglar. Mana uni qarang. Mana u janavor. O'ynashini qarang. Sog'lom. Akalar, 33,5 millioncha ozgina xayri bor. Sog'lomliklari hamma yo'g'i joyida ekan. Mana uni qaranglar. Nima deyapti bu? Mana buzib yuboraman rushetkani deyapti. Mana. Mana. O'ynab yurishlari, tanjonlari hamma yo'g'i sog'. Kelinglar, savdoni qilinglar, olib ketinglar. Nima bo'lsa доставка sini ham qilib beriladi, akalar. Sizlar kelinglar, savdoni qilinglar, olib ketinglar. Tas tas olib ketinglar. Akalar, sog'lomlik hamma yo'g'i joyida. Qayerdan ko'rib kuzatyapsizlar? Yozib ketinglar kommentariyaga. Bizni qo'llab-quvvatlab, bang'illatib layklar. Esdan chiqmasin, akalar. Olib ketinglar. Mol sog'lom, semental, toza qonli. Olib ketinglar, akalar. 33,5 million so'm ozgina xayri bor. Vidin yetib sotiladi. Endi xayrlashaveramiz. Mana. Akalar. Xo'p. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun ehtiyot qiling, yaqinlar uchun. Salomat bo'linglar. Ko'rishamiz. Yana bittadan layk tugmasini bosib, qo'ng'iroqchalar yoqib borasizlar. Mana shunaqa mollaring bo'lsa, borib съёмка qilib tashlab beramiz. Vidin yetib borsizlarimiz.